Hammaga salom. Train with Mahmud kanalida yangi loyiha boshlayapmiz. Endi biz YouTube kanalimizda har doim har xil mashg'ulotlarni joylab boramiz. Sizlar bu mashg'ulotlarni uy sharoitida bajarsanglar bo'ladi, ancha foydali bo'ladi. Bunaqa kontent hali O'zbekistonda yo'q ekan, shuning uchun biz shunaqa kontent qilishga qaror qildik. Sizlardan bitta like, podpishka kutib qolaman va kanalga obuna bo'linglar. Zo'r tnovkalar xudo xolasa chiqadi. Tayyor bo'lsanglar, bugun bizda birinchi mashg'ulot, bugun boshlang'ich pas berishni o'rganamiz. Pas ustida ishlaymiz. Uning uchun bizga bitta kopto, ikkita fisha kerak bo'ladi. Orqamda turgan ustun. Bundan biz pas o'ynaymiz. Bunaqa narsa yo'q bo'lsa, devor bilan pas o'ynasanglar ham bo'ladi. Tayyor bo'lsanglar boshladik. Xo'p, pas o'ynagan devor yoki bunaqa narsalar bo'lsa, bundan bir qadam uzoqlashamiz. Fishani qo'yamiz. 1 2. Hozir birinchi bo'lib 10 oyda pas o'ynaymiz. Chap oyog'imni kopdan oldiga qo'yib olamiz. 10 oyiga tushirmasdan turib, devor bilan pas o'ynaymiz. Xo'p, bu vaziyatda oyog'imizni, o'ng oyog'imizni galnosop qismini qattiq ushlashimiz kerak. Sababi paslarimiz shunda yaxshi o'xshaydi. Ko'p bolalarda qilingan xato oyog'ini qattiq ushlamaydi, oyoq qimirlab ketadi, paslari ham shunga o'xshab sekin chiqib qoladi. Biz harakat qilamiz, muvozanat saqlashga bitta oyoqda turishni o'rganishimiz kerak mana. Va 20 sekund ishlaymiz. 20 sekund shu holatda davom etamiz. Xato ketib qolsa to'g'rilaymiz. Harakat qilamiz to'g'ri o'ynashga. Endi 20 sekund sizlarga galinglar. Pauza beraman men. 20 sekund davomida bu mashqni bajaringlar. Boshda ozgina o'xshamasa, bu qo'rqinchli holat emas, bajarish kerak. O'xshashga harakat qilsa, 1-2 hafta shug'ullansanglar, yaxshi bo'lib ketadi. Ikkinchi seriya. Buni 2 marta davom ettiramiz mana. Ikkinchi seriyada ham 20 sekund xuddi shunaqa tempda ishlaymiz. Oyog'inglar sal olib ketishi mumkin. Xato ketdimi, to'g'rilaymiz. Yana davom etamiz. Dam olamiz. 20 sekund endi sizlar bajaringlar. 10 oy ishlab olgan bo'lsanglar, ikkita seriya qilamiz. Endi chap oyoqda pas beramiz. 10 oy kopdan oldiga turadi. Chap oyoqda xuddi shu tempda davom etamiz. Xato ketsa to'g'rilaymiz va mana. Xuddi shu tempda 20 sekund davom ettiramiz. Xo'p, birinchi mashqni bajarib olgan bo'lsanglar, endi ikkinchi mashqqa o'tamiz. Endi ikkita oyoqda ishlaymiz. Xuddi shu uzoqlikda 10 oyoq chap oshiydi. Bir marta 10 oyoq, bir marta chap oyoq pas beraman. Mana, bir marta 10 chap, 10 chap, 10. Oyog'imiz har doim qimlab turadi. Oyoq uchida qimlab turamiz. Ko'plar qilgan xato joyi turib oladi. Bunaqa pas o'ynamaymiz, bu xato bo'ladi. Oyoqim uchida har doim qimlab turaman mana. Bitta 10, bitta chap, bitta 10, bitta chap, bitta 10, bitta chap. Bu mashqni 40 sekunddan bajaramiz, ikkita seriya bajaramiz. Demak, sizlarning navbatinglar keldi, boshlanglar. Endi ikkinchi seriyani davom ettiramiz. Qaranglar, boshda hali boshlayotgan bolalar o'xshamasligi mumkin. Unaqa bolalar 40 sekund emas, sal o'xshatdinglarmi, yaxshi o'xshatdim o'zingiz sezasizlar. Shunda to'xtatsanglar bo'ladi. Yaxshi pas o'ynayotganlar uchun 40 sekund pas o'ynasa yetadi. Doim harakatdamiz mana, harakatdamiz. Qimlab turibman. Endi sizlar navbatinglar 40 sekund bajarasizlar. O'xshamayotgan bolalar 1 minut, 2 minut bo'lsa ham o'xshaguncha bajarasizlar. Tayyormi diyor? Tayyormi? Ol videoga.
Endi 3-mashqqa yetib keldik. 3-pastga hop bitta fishka olib tashlab, bitta fishkani o'rtada qoldiramiz. Buni chetga olib qo'yamiz. Iloji boricha shunaqa yumshoq egiluvchan fishkadan foydalaninglar. Sababi qattiq fishka bo'lsa, koptu qaytganda tegsa fishka sakrab ketib qoladi. Ishlash noqulay bo'lib qoladi. Yumshoq fishka bo'lsa xalaqit qilmaydi sizlarga. Xo'p, endi koptuni to'xtatib pas o'ynaymiz. Birinchi o'yinda ishlaymiz. Pas beraman. Koptuga yana chap obrotka qilaman. Yana pas beraman. Yana obrotka, pas. Obrotka, pas. Qaranglar, bu yerda ko'p kuzatilgan xato pas bergandan keyin bolalar 1-2 tepadi. 1-2. Hozir bunaqa qilmaymiz. Pas berdikmi? To'xtatdikmi? Qadam bor, kichkina mana, ko'rasizmi? Harakat qiladi mana, oyoqlar qimirlaydi. Koptni to'xtatganda ham oldinroq to'xtatamiz. Koptni mana. Bu yerda bo'lsa, bu yoqroq. Orqaga to'xtatib qo'ysanglar, pasinglar bu yoq tomonga ketib qoladi o'yinda. Mana. Koptni orqa to'xtatsanglar, uje bu yoq pas berish qiyinlashib ketib qoladi. Shuning uchun koptni oldinroq to'xtatishga harakat qilamiz. Mana. Shu tempda 40 sekund ishlaymiz. Bu 40 sekund aytganimda yaxshi qilayotgan bolalar uchun agar bizga o'xshamasa, o'xshatgunimizcha davom etaveramiz. Misol uchun xato bo'ldimi, qilaveringlar. Xatolar menda ham bo'ladi. Hech kim 40 sekund bir xil ishlab tura olmaydi. Bir xil xato to'xtatib qo'yasizlar. Bir xil yaxshi chiqadi. Ikkita oyog'inglarni ham galnostopini, to'xtatgan oyog'ini ham, pas berayotgan oyog'ini ham galnostop qismini qattiq ushlaymiz. Tayyor bo'lsanglar, boshlaymiz. Xo'p, xuddi shunaqa ikkita seriya qilganimizdan keyin endi chapga o'tamiz. Chapga pas beraman. Xato berib qo'ydim men ham. Chapga pas beraman, uni obrotka. Chapga pas, uni obrotka. Chap pas, uni obrotka. Buni ham 40 sekund davom ettiramiz. Endi sizlarning galinglar 40 sekund mashqqa davom etamiz qilishda. Bizda oxirgi 4-inchisi koptoni внешний to'xtatib endi pas o'ynaymiz. Xo'p. Hozir faqat o'yna ishlaydi. Pas beramiz. O'yna to'xtatamiz. Yana pas. Obrotka, pas. Obrotka, pas. Obrotka, pas. Obrotka, pas. Qaranglar, bu yerda ko'pchilik qilgan xato koptoga turgan bo'lsa, внешний qismi, oyoq qismi, внешний qismi shotini to'g'ri qo'yishimiz kerak. Ko'p bola kuzatilgan xato pas bergandan keyin oyog'ini uchida padumi to'xtadi mana. Uch qismida mana. Hamma to'xtatishadi. Bu xato hisoblanadi. Bu yoq qismida emas, biz oyog'imizni внешний qismini to'g'ri ushish uchun koptoni yon tomonida mana. Chetga olishimiz kerak. Bar. Xuddi shunga o'xshab. To'xtamiz. Bu aytganimda bunda ham galnostop qattiq bo'ladi va oyog'imizni turgan bo'lsa orqaga tortamiz. Qattiq olamiz. Oyoq turgan bo'lsa qismi orqaga uchini tortish kerak. Xuddi vartik udar qilganda padum ochamiz ishlatamiz biz buni futbolda. Qopda bo'lsa mana. Oyog'im qattiq. Mana chetga olamiz. Oyoqdan bo'sh qo'ymanglar. Padum ochinglar mana. Shunda внешний tegadi qopda mana. Ko'rasizlar? Yo'q fosila tegmaydi. Bu yoq qismiga tegib qoladi. Ochsanglar, полный внешний tegadi. Shuni ham 40 sekund ishlaymiz. Qopni oldinroq to'xtatamiz. Shu tempda ishlaymiz. Qilamoqqa qiynalayotgan bolalar boshida 1 minut, 2 minut, 3 minut, 5 minutgacha ishlasanglar bo'ladi. Xo'p, bajargan bo'lsanglar, endi ikkinchi seriya
Yana bitta xatoni aytib o'taman bolalar. Bu asosan juda ham boshlang'ich bolalarda kuzatiladi. To'xtatgandan keyin pas berganda oyoq qolib ketadi mana shu joyida. Orqa torta olmaydi. Pas berganda o'sha boshni berdik-ku. Oyoq joyiga qaytish kerak. Orqaga. Xuddi shunaqa to'xtatdik-ku mana. Joyiga qaytarib olamiz, ko'rasizlarmi? Pas berdim, tushyapti joyiga. Bir xil bolalarda pas beradi, qolib ketadi oyoq. Bu ham katta xatolardan. Ko'pincha shu futbolga kelgan 7-8 yoshli bolalarda asosan kuzatilgan xato. Pas berdikmi, to'xtatdim. Oyoqni joyiga qaytib ko'rdinglar. Pas berdim, to'xtatdik. Pas berdim, to'xtatdik. Pas berdim, to'xtatdik. Pas berganda ko'psi orqaga ketib qolmasin. Bunaqa pas berganlar ham kuzatiladi. Orqaga yotib oladi, yo'q, ko'psimiz oldiga nabarot egilgan. Xuddi shuni endi yana ikkinchisidan ishlaymiz. Undan keyin chap oyoqqa o'tamiz. Chap oyoqda ham to'xtatdim, pas. To'xtatdim, pas. To'xtatdim, pas. Chap oyoqda ham 40 sekund. Agar sizlar o'ynoq bo'lsangiz, o'ynoqingiz kuchliroq bo'lsa, chap oyoqda 1 minut ishlash taklif qilaman. Shunda chap oyoq ham 10 oyoqga yetib oladi ancha. Xo'p, bugungi video mana shu 4 ta pas obrotka bilan tugaydi. Sizlar buni bir hafta davomida ko'proq bajaringlar, o'zingizlar ustida ko'proq ishlaylar. Sababi biz keyingi videolarda uje qiyinlashtiramiz mashqlarni. Qiyinlashtirib boramiz, daraja ko'tarib boramiz. Kimda yaxshi o'xshasa, uje ikkinchi etapga o'tsa bo'ladi. Shuning uchun bu mashqlarni uyda ko'proq bajaringlar. Har kuni bajarishga harakat qilinglar. Har kuni o'zingizlar ustida ishlanglar, shunda o'sasizlar. Davomiy ishlasanglar o'sasizlar. Va kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Xudo xolasa, bundan ham yaxshi trenirovkalar, o'zingizlar qilishlar mumkin bo'lgan trenirovkalarni biz har hafta xudo xolasa kanalga joylab boramiz. Like bilan podpiska qilib qo'yasizlar. Hammaga rahmat kattakon. Aytgancha, taklifinglar bo'lsa, qanaqadir mashg'ulotlar chiqarishimizni xohlasanglar, kommentariyada yozib qoldiringlar. O'sha narsalarni chiqarib berishga ham harakat qilamiz. Hammaga rahmat.